Sizlarga. Ko'rganim qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. O'rtanib qolganimni o'ylamaydi o'g'loy. Uch kun bo'ldi ko'chaga poylamaydi o'g'loy. Kecha borsam eshikka chopib chiqdi yangasi. Qosh chimirib yangi gap topib chiqdi yangasi. O'g'il bolalar bilan o'ynamaydi o'g'loy. Bo'ldi endi qo'rg'onchada o'ynamaydi o'g'loy. Shunday qilib o'g'loyni aytib bermagandan keyin o'g'loyni eshigining tagida yursa, osmondan oy momo chiqib qolibdi. Xuddi shundoq. Shunda ene oy momoga qarab, "Hey, oy momojon, oy momo, hayqirib ber oy momo. Shu ko'chada bir qiz bor, chaqirib ber oy momo." Tiling bormi oy momo, tiling bo'lsa men uchun hayqirib ber oy momo. Marhamatda bir qiz bor, chaqirib ber oy momo. Ha deganda chaqirib beravermasa, oy momoga qarab ozgina g'ash kelgandek bo'lib, "Suzilma oy, osmonda sendan to'lin yuzlar bor. Marhamatdek tomonda oydan oydin qizlar bor. Suzilma oy, osmonda sendan to'lin yuzlar bor. Qo'rg'onchadek tomonda oydan oydin qizlar bor." Shu so'zlarni aytib ene o'g'liga bir aytadigan gaplarini yozib, doimiy haligi xat olishib turadigan joyiga qoldirib ketibdi-da. Endi erta aytilgan so'zlar: "Sensiz dunyom qorong'u, halovat yo'q jonimda. Malikadek sollanib yurmas bo'lsang yonimda. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. Ikkimizni hech kimsa ajratolmas derding-ku. 10 ta yahli cho'radan, 100 ta yahli cho'radan, 1000 ta yahli cho'radan o'zing yaxshi eding-ku. Odam do'stin bunchalar qiynamaydi o'g'loy." Hey, o'zim seni ko'tarib katta qilib yelkamda, endi o'zim zor bo'lsam alam qilar ekanda. Bu xo'rlikka kim chidab yig'lamaydi o'g'loy. Ayriliqqa yuragim chidamaydi o'g'loy. Keling keyin shu so'zlarni yozib qoldirib bir jahonini shunaqangi bir yaxshi o'tirishiga borib, u yerda endi haligi olyapti-da, ozgina ozginadan olib o'tirib. Endi bir oshnasiga aytibdiki: "Do'stim, men o'g'loyni ishqida uyimga bormaganimga hiyla bo'ldi. Vaqti kelib uydagi yolg'iz otamga o'sha otamni ko'rib turgan kuchugichalik asqatolmadim shu o'g'loyni deb. Ke, men bir to'rt qator she'r yozib beray, eshitgin" deb. Oftobsan, sendan bir soyaman otam. Sochni oq, dilni esa bosar g'am. Otam, senga nafim tegmadi hatto, ostonang qo'rigan kuchugingcha ham deb. She'r qalay chiqdi do'stim desa, "Ha? Zo'r" degan ekan. Keyin endigi ichadigan qadahimizni deb qo'liga olib, sodiq o'shal itni do'stdek qucharman, men bugun kuchuklar uchun icharman deb, ene kuchuklar uchun olgandan keyin ene o'sha davradagi haligi yangi 11 sinf tamomlagan singillarga ko'zi tushib, singillar suyuklar uchun icharman, beozor kiyiklar uchun icharman. Ular uchun ozgina olgandan keyin ene mana unaqangi kichkina yosh ukalariga qarab, sizlar ham chetda qolmanglar deb, akalik to'nini endi yecharman, men endi kichiklar uchun icharman. Xullas, seni o'sha davradagi barliq odamga qarab, mayli xoh do'st bo'lsin, mayli xohlanim, mayli taniganim tanimaganim, barini men bugun bir bir qucharman, yuragi kuyuklari uchun icharman. Ha, ene xullas ancha kayfi oshib qolgandan keyin ene kimdandir eshitibdiki, o'g'loyni to'yi yaqin. Shuning uchun o'g'loyni dadasi ko'chaga chiqarmay qo'ydi o'g'loyni. Ana bu xabardan keyin ene o'g'loyni eshigini tagiga borib, men bundan buyog'iga chidolmayman tog'iga. Kunda borib tonggacha tosh otaman bog'iga. Tamom, tamom endi to'ygacha uxlolmaydi o'g'loy. To'ydan keyin 30 kun uxlatmayman o'g'loy. Xullas seni o'g'loyni to'yi bo'pti. O'g'loyni kuzatdim, ha, o'g'loyni uzatdim, o'zim mehmon kuzatdim deb yuraman-da deb o'g'loyni to'yiga xizmat qilgani borsa, o'g'loyni dadasi bir oppoq qo'chqorni qo'liga ushatib qo'yibdi. Mana bu qo'chqorni tezda terisini shilib bering. Endi haligi qo'chqorchani holini chetiga olib borib olib, ikkovimiz ham dardimiz bir deb qo'chqorchaga qarab aytgan so'zlarini ham aytib berayin endi. Bu holiga endi men sira qaytib kelmayman. Haligi qo'chqorga aytyapti. Qo'chqorlarni qiynagan bekalarni sevmayman. O'zim qo'chqor bo'laman, qo'chqor go'shtini yemayman. Kechagina yerlarni gursillatib yurarding. Shoxlaringni toshlarga qarsillatib urarding. Bir kun umring qolganin sen. Sen qaydan bilarding? Oq qo'chqorim, oq qo'chqor, oldingda gunohim bordir. O'g'loyda kuzatibdi. Demak, o'sha oshiq bolani bunchalik dardi borligini bilgan otasi o'g'loyni to'yini ertasi kuni yana o'g'lini yaxshilab o'tkazdirib olib, nasihatini qilib, "Kel o'g'lim, seni ham uylantirib qo'yay. O'g'loy bo'lmasa, mana To'lg'inoy bor" deb, xullas bir nasib qo'shgan qizni sal unashtirib, bir nasib qo'shgan qizga to'y kunini belgilashibdi-da, u bolani bir o'rgatilgan oti bor ekan. Bo'ynida tillo zanjiri bilan sotib yuborsa ham qaytib kelaverar ekanda. Bo'ladi. Xullas, seni to'yni sharofati bilan ancha muncha sarmoya kerak. Otini sotib, chiroyli qilib, mana shunaqangi qilib bazmni o'tkazdirib, endi haligi ichkariga bo'ri keldi deydigan urf odatlarini qilamiz deb turganda, hovlidan, eshikdan shundoq olapakka oti qaytib keladi. Kirib keladi to'y kuni. Shu paytda endi oshnalariga qarab, kokillari oqib oqib, otim keldi, otim keldi. Otini ko'rsatib. Kokillari oqib oqib, otim keldi, otim keldi. Yor yor aytib, eshik qoqib, xotin keldi, xotin keldi. Deb olapakkisini yolini silab ichkariga kirmay tursa, kelin tomonda ozgina rashki kelib, kelin bolani yangasi chiqib, kuyov bolaga aytarmishki, kelinchagning yuragi keng, silab silab topdi sizni. Yo otni deng, yo yorni deng, sovchisi ko'p bunday qizni. Sovchisi ko'p bunday qizni deb, yo otni deng, yo yorni deng deb kelin bolani yangasi shu so'zlarni aytgandan keyin kuyov bola to'g'ri kelinchakka borib turib, siz obodsiz, siz go'zalsiz, malikai sinobodsiz. Xotinsiz ham kunim o'tar, ammo kunim o'tmas otsiz. Bildingizmi debdi. Yana kelinchak qarasa, haliginaqangi qattiqlashib ketyapti, og'irlashib ketyapti. Sekin yana taslim bo'lganday bo'lib, ohlar qilay, ohlar qilay, kelinchak aytyapti kuyov bolaga. Ohlar qilay, ohlar qilay, qon bag'ringiz solar qilay. Yordan aziz ko'rgan o'sha otingizdan ming o'rgilay deb kuyov bolani otidan ming aylanib o'rgilib qolgandan keyin kuyov bola endi rahmat deb kelinchakka xullas bitta shart qo'yaman debdi kuyov bola kelinchakka. Qani eshitaylikchi desa, agar shartimga ko'nsangiz albatta biz baxtli bo'lamiz degan ekan. Qani aytingchi shartingizni desa, kelinchakka qarab kuyov bola aytyaptiki, buni hayot. Derlar netay, ko'rganlar tosh qotsin mayli. Otginamni boshlab kelay, o'rtamizda yotsin mayli. Kelinchagam ozgina o'ylanib, buni hayot derlar netay, ko'rganlar tosh qotsin mayli. Otingizni boshlab keling o'rtamizda, otingizni boshlab keling o'rtamizda yotsin mayli. O'shanaqangi to'ylarga yetkazdirsin mana shu yoshlarda hammasi.